Oxirgi bir necha kun davomida mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib borayotgani, natijada karantin choralari kuchaytirilishi bilan bog'liq xabarlar aniq-noaniq fikrlar tarqalmoqda. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan matbuot anjumanida yurtdoshlarimizni qiziqtirayotgan ko'plab savollarga javob berildi hamda kutilayotgan rejalar ochiqlandi. Batafsil hamkasbimiz Nargiza Bobojonova lavhasida. Bu galgi matbuot anjumani har doimgidan jonli va qiziqarli bo'ldi. Sababi oxirgi bir necha kundan buyon ijtimoiy tarmoqlarda koronavirus, uning yangi shtammi va karantin cheklovlari bilan bog'liq xabarlar ko'pchilikni muhokamalarga sabab bo'layotgan edi. Sog'liqni saqlash vazirligi bilan bir qatorda oliy va o'rta maxsus ta'lim, xalq ta'limi hamda qator vazirlik va idoralar vakillari ishtirokidan foydalanib, jurnalist va blogerlar yurtdoshlarimizni o'ylantirayotgan savollarga javoblar olishdi. 4-5 sentyabr kunlari, masalan, yangi o'quv yili boshlanganida 620, 640, 662 nafar yangi kasallanish holatlari kuzatilgan. 6 yanvar kuni ta'til uzaytirilgan e'lon qilinganida 251 nafar yangi kasallanish holatlari kuzatilgan. Eng qizig'i 7 yanvar kuni yangi shtamp kirib kelgani ma'lum bo'ldi. 70% talabalar emlangan deyapmiz va bu narsada eng asosiy bizni himoyachimiz emlanish deb ham aytamiz. Umuman bir-birini inkor qiladigan, bir-biriga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlar biz hozir nimadan qo'rqyapmiz va biz uchun eng xavfli narsa nima ayni kunda? Hozirgi ta'tilni uzaytirilishi maktablarda ham hozir bu birinchidan mavsumiy gripp deb qilingan edi bu safar. Keyin kirib kelayotgan omikron unga qo'shildi hozir. Gripp nimalar bilan bog'liq emas, to'g'ridan-to'g'ri Oliy ta'lim vazirligi tomonidan barcha tarmoqlarga buni asosiy sababi ko'rsatilgan. Demak, ikkita sabab, birinchisi demak, 21-24 dekabrda qabul qilingan ikkita yangi qaror oliy ta'lim muassasalarini umuman faoliyatini tubdan o'zgartirish bo'yicha va oliy ta'lim muassasalarida ta'lim jarayonida, demak, kredit modeli tizimida tashkil etilganligida birinchi semestr davomida kuzatilgan muammo va kamchiliklarni bartaraf etish uchun 2 haftaga uzaytirilib, barcha oliy ta'lim muassasalarida mana professor o'qituvchilari va kafedra mudirlarini o'quv seminarlari bugundan boshlandi. Ertadan rahbar xodimlar, rektordan toki dekangacha bo'lgan rahbar xodimlarni demak, o'quv seminarlari boshlanadi. Bu hech qanaqa kasallik bilan bog'liq joyi yo'q. Shu bilan bir qatorda niqob taqmaganlik uchun 1,350,000 so'm jarimaga tortilish masalasi ham haqli e'tirozlarga sabab bo'layotgan edi. Aslida-chi, jarimalar haqida qat'iy talablar mavjudmi? Niqobsiz bo'lgan fuqaroga birinchidan tushuntirish, ogohlantirish, faqatgina ogohlantirish, keyin bularga kerakli miqdorda gvardiyaga, militsiyaga bugundan tarqatila boshlagan niqoblar o'sha yo'lda to'xtatgan gvardiyani xodim o'zi niqob beradi, iltimos shuni taqib olganda beradi. Hech shtraf to'g'risida gap yo'q hozir. Ortda qolgan yilda bir muddat karantin cheklovlari sabab bayram, konsertlarni sog'ingan aholi qatlamini esa endi yana hammasi bekor bo'ladimi degan savol ham qiynayotgani bor gap. 15 yanvardan boshlab o'zi ommaviy mashaqqat tadbirlarini maksimal ravishda kamaytirish to'g'risida qaror bor. Lekin bir narsani bekor qilinsin degan hali qaror yo'q. O'sha qatta konsert bo'ladimi, boshqa tadbir bo'ladimi, karantin qoidalariga rioya qilingan holda o'tkaziladigan bo'lsa, kirayotgan fuqarolarni harorati o'lchanib, niqobi bo'lib, joylarning orasida masofani saqlagan holda bo'ladigan bo'lsa, bu tadbirlar o'tiveradi. Lekin yana bir marta qaytarishimiz kerakki, bugungi vaziyat, bugungi vaziyat. Ertaga qanaqa vaziyat bo'ladi? O'sha epidemiologik vaziyatga qarab o'zgartirishlar kunbayin almashishi mumkin. Xullas, mutaxassislarning fikridan shunisi ma'lumki, internet orqali tarqayotgan har bir shov-shuvli xabarlarga ishonmasdan rasmiy ma'lumotni kutish afzalroq. Shuningdek, hozircha ortiqcha xavotirga hojat yo'q, faqat bamayli xotir bo'lish ham yaramaydi. Koronavirusning qaysi shtammi bo'lmasin, bitta kasallanish holati bo'lsa ham xavf hamon mavjud degani. Nargiza Bobojonova va Yusufbek Solaboyev, Yoshlar.